Assalomu alaykum aziz xorazmliklar. Urganch shahridan yangi kino studiya ochyapmiz. Xudo xolisi tez orada yangi kino loyihalar Xorazmda amalga oshirmoqchimiz. Shuning uchun bizga ofis kerak bo'ldi, lekin ofisni ta'mirlash ishlari bor edi. O'shaning uchun ta'mirlash ishlarini davom ettiradiganmiz. Eshik kerak bo'lib qoldi. Mana shu do'konga tashrif buyurdim. Muslimbek akamiz juda ham chiroyli eshiklarni bizga taqdim etdilar. Ya'ni demoqchimanki, Toshkentdan keltirilgan, ya'ni Toshkentda Yevropa standartlariga javob beradigan, qolaversa o'zimizni O'zbek standartlariga ham javob beradigan kafolatli, juda ham yaxshi eshiklar ushbu do'konda ekan. Mana shu eshikdan men ikkitasini oldim, ofisga qo'ydim, juda ham chiroyli chiqdi va haqiqatdan ham mana ochilib yopishlariga keladigan bo'lsak, qulayliklariga keladigan bo'lsak, juda ham a'lo darajada sifatli kafolatlari bilan. Do'konni manzili qayerda deb so'raydigan bo'lsanglar, ushbu videoni ostida ismlari bilan telefon raqamlari va manzillari yoziladi. Kuzatib boringlar. Zo'r-zo'r eshiklar, kafolatli eshiklar faqat sizlar uchun bo'ladi. Sog' bo'linglar.